Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. O'ylaymanki, sizlar mani ko'rib turganingizdan xursandsilar. Bugun biza Agani kanalidamiz. Oxirgi chiqargan ikkita trekiga reaksiya ko'rasizlar bugun. Xo'sh, bizada ikkita treklardan biri bu Agani hozir pul topib kelajakda yotjakman qo'shig'i bilan Aga oz ulur trekiga reaksiya bildiramiz. Videoni boshlashdan oldin kanalga albatta podpisatsiya bo'ling va videoga like bosib keting o'rtoqlar. Bo'lmasa biz reaksiya videomizni boshlay olamiz. Let's go! Qani bizni nimalar kutyapti bugungi videoda? Birinchi bo'lib qaysi biridan boshlaymiz? Donuzga o'ynaylik kelinglar. Tak, ko'zimga yaxshi ko'rinayotgani, davay o'z olurdan. Chunki ma'nosini tushunmaganim uchun mana shunday boshlaymiz. Let's go. Wow, bitini, vibe'ini takoy berib qo'yapti-yu. Qanaqa siqib olgandek, qanaqadir kompressor bilan ovozni shunaqa beryapti, miyani aylantirib. Let's go. Davom ettiraylikchi nimadir kutayotgani. Sana gülüm demem günüm rıksık olur az olur Gülgeninde buz yüreğimiz yere de yaz olur Kim dostunu sası yıkılganda dostu zar olur Gülüp ötür güllerin karıganda an olur Sıla yurt sıla men dertler ize bestemen Bir kız bakalım men şu kıza xıstamen God damn, zo'r ketyapmiz. Блядь, чё за figня? Reaksiya ham chiqarolmay qolmayman bu muzikani zo'rligidan. Gülüp ötür güllerin karıganda an olur Sıla yurt sıla men dertler ize bestemen Bir kız bakalım men şu kıza xıstamen Yaşlılıkmıdım istedim ilacı yok bilsemem Arkaga kaytar edim bir imkan berseler Yürüpmüz gülmeyin gülmegenim güldürüp Yaşaşımı soruydular yaşaşımı sondurup Halüş güce demen sigaramı tutturup Oylanama huzur men koydu yaman küttürüp Dostluknu bilmeyene dostamına dostmez Saxta adamlarını gözü yaxşılıkını görmez Ötken üçün köp oylama saval bolsa cevap var İnsan yaşatkanını yaşamadan ölmez Birinchi introsidan o'tib oldik muzikani, birinchi yarimligidan. Atak fikrlar вообще zo'r. Bomba-yu, nima bu muzika? What the fuck is this shit? Чё за хуйня? Ben yaşlılıkmıdım istedim ilacı yok bilsemem Arkaga kaytar edim bir imkan berseler Agani ovozini tembri bilan beat zo'r chiqishgan. Bu yerda menimcha beatmaker mahorati bo'lsa kerak, chunki mana bu beatdagi melodiyani eshityapsizlarmi? O'zinglar eshitib ko'ringlar, aytib bera olmayman, короче. Sana gülüm demem günüm rıksık olur az olur Gülgeninde buz yüreğimiz yere de yaz olur Kim dostunu sası yıkılganda dostu zar olur Gülüp ötür güllerin karıganda an olur Sıla yurt sıla men dertler ize bestemen Bir kız bakalım men şu kıza xıstamen Yaşlılıkmıdım istedim ilacı yok bilsemem Arkaga kaytar edim bir imkan berseler Yürüpmüz gülmeyin gülmegenim güldürüp Yaşaşımı soruydular yaşaşımı sondurup Halüş güce demen sigaramı tutturup Oylanama huzur men koydu yaman küttürüp Dostluknu bilmeyene dostamına dostmez Saxta adamlarını gözü yaxşılıkını görmez Ötken üçün köp Soxta odamlarni ko'zi yaxshilikni ko'rmas. oylama saval bolsa cevap var İnsan yaşatkanını yaşamadan ölmez Sana gülüm demem günüm rıksık olur az olur Gülgeninde buz yüreğimiz yere de yaz olur Kim dostunu sası yıkılganda dostu zar olur Gülüp ötür güllerin karıganda an olur Sıla yurt sıla men dertler ize bestemen Bir kız bakalım men şu kıza xıstamen Yaşlılıkmıdım istedim ilacı yok bilsemem Arkaga kaytar edim bir imkan berseler Dertlerini görüp durup bilmeyene aladılar Yine ağır geledi künlümnünle açmağanım Köp kızlara vaxtım yok məni doğru düşününle Men rapper men mikrofonum məni dostum olur Berem bastım Man rapper, man mikrofonim, mani do'stim. Shu joylarga tushyapman faqat. Atak muzikani vibe'ida man takoy tebranib o'tirmanda so'zlarga to'g'risi ahamiyat bermayapman man. Açmağanım köp kızlara vaxtım yok məni doğru düşününle Men rapper men mikrofonum məni dostum olur Berem bastım asta asta kadamla Məni daş avuzdaki kardeşlarıma salımla Hakikatını yazmasam noğa gerek bu kalamla Xafa bolsam min git adam Haqiqatni yozmasam nimaga kerak menga bu qalamlar deyapti, gap yo'q. Noğa gerek bu kalamla Xafa bolsam min git adamman Shu bilan bitimiz ham degan tuya beryapti. Fail bilan. Oh my god. Realni olov bor, olov, fire. Yondirdi lekin boru miyani. To'g'ri, 1 minut 48 sekundni o'zida
Normally vibe berib qo'yadigan muzika-da bu. O'ylashingiz uchun beatdagi mana bu melodiya bo'ldi уже mana butun kun davomida miyamdan chiqmasa kerak deb o'ylayapman. И tekstida ham mana ular judayam g'ij-g'ij bo'lyapti. Просто man umumiy tekstdan где-то 20% tushundim degan taqdirimda ham точно bilaman 80% umuman tushunmay ketyapman. Chunki har doim o'zinglar kommentariyada yozib o'tirasizlar, menga tushuntirasizlar, xorazmchada bu degani, bu degani deb bilmaganimni o'rganib o'tirasizlar. Давайте bu trekda ham shunaqa challenge qilib ko'ramiz. Xo'p, bu trekka prям 10 dan 10 beraman, melodiyasi yoqdi, plus tushungan so'zlarimni o'zidan ham normalniy ma'no oldim va vibe takoy berib qo'ydi. O'z olurga 10 dan 10 let's go. Keyingi trekka o'tamiz. Keyingi trek bizada tak Agani hozir pul topib qaraganda yotjakman treki. Let's go. Ko'p gapirib o'tirmasdan let's go. Wow. Melodiyalardan takoy foydalanib qo'yishyapti. Ham bitta lekin gap yo'q, sample. Hozir qanaqadir bum kutyapman, o'sha bo'lsa lekin man realni hayron qolardim. Mani tempimdagi beatni tempi tushsa agar respekt bo'ladi hozir. Shuni tekshirib ko'ramiz. What the fuck? Men o'ylagandan 2x ko'proq-ku. Bas qanaqa berilgan? Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman. Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. God damn. Yomon bir strogiy trek ekan, prям yumshab jostko olib ketadigan trek bo'lyapti, to'g'ri? Tebratishga ham qo'ymayapti-yu. Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman. Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman. Dayılardan kaçıp yok ettik 20 kilo. Kedi Rus gel desem dedi posli vino. Bana pohuy hava yepeşim senzurasız. Bu anı ripleri kırkıldan öz. Menga po'xuy, so'zlarim senzurasiz. Gap yo'q, agaga rostdan lekin. Vino, bana pohuy hava yepeşim senzurasız. Bu anı ripleri kırkıldan özbek kino. Çekecek vecime yetmeyecek Dyson'ın. Hammede rol bahçedayın kaysına. Menem üzüm bilen koydum yaşsınam. Kedisi bilmedi kedisine alışınam. Pul bolsa urgençam Amsterdam. Kelle gitti düşte topmadım. Pul bo'lsa Urgancham Amsterdam. Chё za fraza? Shu gapga qo'shilasizmi, qo'shilmaysizmi? Nima deb o'ylaysizlar? Tyson'a fanatlarım işanadı gün gelip yarışıma. Arkadaşınca gap çıkılmıydı karşıma. Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman. Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman. Özü aytdı bir What ese the yaramadı. fuck Ben is this qarag'anman shit? Voy, biling, qanaqa переходlar bor bu yerda? Qanaqa переходlar bor? Ket. Özü aytdı bir ese yaramadım. Men 1 sekund pauzani o'ziga ham odam prям kayf boryapti-yu. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman. Özü aytdı bir ese yaramadım. Men qarag'andan keyin sana karamadı. Aramadım menem onu aramadım. Ne o istedi yaralarım saramadı. Şunca işledim yaramadı ku. Kedin fanatım aga ona karamadı ku. Tinçlen dünya senden kalamedi ya. Köp tapaman aileme saça veremem. Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman. Hazır pul tapıp qarıganda yatacakman. Miyem biton oldu bilgenimi yazacakman. Uçuşumu görüp ayakımla alacaklar. Pablo bolup pulunu kızım için yakacakman.
Va shu bilan yana bitimiz fade bilan yakunlanyapti переходный такой. God damn brother, what is this? What the fuck? Ikkita trek ham prям miyani portlatib yuboradigan-ku. Qanaqasiga bunaqa bengerlarni ketma-ket chiqarish mumkin a? Men voобще tushunolmadim lekin. Bularni qancha orasini bir oydan qilganda shunaqa zo'r olib ketadigan treklar edi, lekin ikkalasini bir vaqtda o'zida 7 kun oldin chiqarilgan ekan. Hozir eshitib ko'ryapman, o'zinglar ham ko'ryapsizlar, reaksiyalar prям реальный chiqayotganini. Agar men buni oldin eshitib, hozir bunaqa ikkinchi marta eshitilganda bu muzikalarga bunaqa reaksiya bo'lmaydi aniq, точно. Birinchi reaksiyani ko'rib turibsizlar. Men реально bomba bo'ldim miyam hozir boru. Chunki ikkita banger bir kun o'zida chiqyapti-da. Prям bu albommi yoki sample'li mini albom bo'lishi ham mumkin, lekin albom sifatida chiqmagan muzikalar. Xo'sh, o'zi 145 mingta prosmotr, hozir pul topib qaragan degan Chakman treki 360 ming prosmotr bo'libdi hozircha. Bularga mood video qilib ozgina ishlov berib olsa, bilasizlar, millionga chiqib ketadi. Hozir bu tipa bonus sifatida berilgan bo'lsa kerak, 7 kun bo'lsa, bugun 7-yanvar bo'lsa, yangi yilda chiqargan ekan. Yangi yilga prям Qorboboni podarkasi qilib, ikkita sovg'ani deng berilgan ekan. Nimaga bu muzikalarni ertaroq eshitib ko'rmadim, ertaroq reaksiya qilmadim, shunga afsuslanib o'tiribman, lekin baribir реальный gapi menga yoqdi, layk bossanglar arziydi bunga. Men ham layk bosib qo'yay, yetgancha layk bosmanman-u. Yoqtirgan, meni bilasizlar, o'zim yoqtirgan muzikalarga prям layk bosaman. Yoqtirmaganlarga реально dizlayk bosaman men. Men bu dizlayk degan knopka nimaga chiqarilgan deb o'ylaysiz? Yoqmagan narsaga dizlayk bosiladi. Bunga, конечно, layk bilan поддержка qilib qo'yamiz akani. Aga, bratan, let's go, lekin borib gap yo'q mana bunaqa trekka. Hozir kanalga kirib olaylik. Trekka реально gap yo'q. Ikkalasiga ham prям 10 dan 10. Agar ikkalasini orasida qaysi biri yoqdi senga deb so'rasanglar, menga lekin baribir ko'proq birinchi eshitganimiz Aga O'zolur yoqdi. O'zolurga вообще vibe'ga olib kirib ketgani uchun и qanaqadir lёгкийroq eshitish mumkin-da. Men bu hozir pul topib kelajak yozjaqmanda prям жёсткий eshitib, жёсткий sakrab, prям мощный energiya bilan eshitiladigan muzika-da. O'zolur такой vibe bilan ungacha kelib boradigan muzika ekan. Shunisi bilan ajralib turibdi, lekin negadir buni prosmotr kam. Значит, mani vkusimdagi eshituvchilar ham ko'pmas deb o'ylayman. Chunki 360 mingtani strashniy eshitadigan muzikalarni muxlislari и такой vibe beradiganlarniki prям 2 barobar oz, 2 barobar farq bordi buni o'rtasida. Kutib qolamiz, ikkalasiga ham klip yoki mood videolar ishlatishi. Men bu ikkinchi chiqarilgan kelajakda yozjaqmanni qaraganda yozjaqmanga lyrics qo'shgan ekan, liriksga ahamiyat bermay qolman. No atak zo'r shunda ham. Kutib qolamiz Agadan ikkalasiga ham klip olishni yoki mood video qilishni. Bundan ham prям qiziqarliroq bo'ladi. Bu muzikalar klip bilan bo'lsa. Xullas shunaqa qilib, meni fikrlarimni o'zinglar eshitib o'tdinglar. Hammasi реальный birinchi marta eshitib ko'rilgan muzikaga birinchi marta reaksiya bildirildi. Agaga har doimgidek gap yo'q deymiz. Bengerlar chiqarib qo'ygan, yangi yilga Qorbobodek o'zini tutganda ikkita benger chiqarib bergan gap yo'q lekin hech kim. Bilishim bo'yicha hech kim yangi yilda trek chiqarmadi bu yil. Точно adashmayman. Faqat yangi yilda Aga chiqaribdi, значит. Men chiqqanda bilmadim, aytyapman, hozir bilib turibman. Agar bilganimda edi, o'sha paytda o'zida eshitib, o'sha paytda o'zida reaksiya olgan bo'lardim уже. Ну mayli, hechdan ko'ra kech degandek atak zo'r vibe'larni oldik. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Sizlar ham shunaqa menga o'xshab такой vibe bilan reaksiya tomosha qilgan bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lib, videoga layk bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. O'zinglarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Shunaqa qilib bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetyapti. Hammanglarni yangi yillar bilan tabriklab qo'yaman va 2026-yil sizlarniki bo'lishiga ishonaman o'rtoqlar. Давайте bo'lmasam keyingi videolarda ko'rishguncha, давайте.